Oho, rasa fermaga kimdir qarab qoldi. Mana bitta narsalar o'sib yotibdi, qaranglar, bir de kattalar. Men kimdir eshitdim. Mayli kimdir eshitgan bo'lsa ham, qoyilma qom. Mayli, bu yerda men yengaman. Men siraz birga yugurajat qilishga qo'rqishga haqqim yo'q. O'zi oldingi videoda parvot qilmaganman, afsus. Hello YouTube aholisi, sizlar bilan birga edim. Men Raker bola. Bugun sizlar bilan birga edim. Maza qilib plyaj quramiz do'stlar, plyaj quramiz, plyaj. Mana aytirar desimdan. Ma do'stlar, do'stlar mana ma'lumotga plyaj quramiz do'stlar. Bugun sizlar bilan mana hozir taxtalayim oldi. Xabaringlar bor, qattida Ma'mut aka do'st suz adashib ketdi. Ma do'stlar, mana xabaringlar bor bizga. Bugun mana bu yerda yo'l ochilgan va yashib bitirilmagan. Mana bu yerga niyatim do'stlar, bu yerda taxtalarni qo'yib, chiroyli qilib va bu yerda mana flot, ya'ni kemalarni olib kelib qo'ymoqchiman. Do'stlar, bu ham jitl, ya'ni fuqarolarimizga ham juda foydali. Albatta do'stlar, hozir mana ko'rib turgan bo'lsangiz, ke tushib like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar do'stlar. Bular bu orqali sizlar bizni qo'llab-quvvatlashinglar ko'rsatasizlar. Xo'sh, kirdi do'stlar, biz hozir boshlaymiz. Bo'ldi, mana hozir bizga to'xtanglar, stop bizda. Xo'p, yo qarayla, uje bormi bizga sal kerakdi. Mana ma'lumot kechan bo'lsa, menga darak kerak do'stlar. Uyimda borligi, uyimdan olib kelib kelmayapti do'stlar. Sal yana chori yomon xarakterim bor. Mana daraxtni olsam bo'larmikin? Do'stlar, keling shu daraxtdan olamiz va nima edi bu? Sal qochish kechimga. Do'stlar, nima bu? Wow. Voy. Stop. Hech kim yo'q. Stop, obulachilar. Nima edi bu chuman? Nima bu? Kim bu? Do'stlar, bu fuqarolarga yetib ko'ruvchi nima ekan bu? Do'stlar, ketib so'rashimiz kerak. Yo'q. Stop, do'stlar, fuqarolardan so'rasak, hozir bo'xima bo'lib, vashcha muammo bo'lishi mumkin. Obisa muammo yaratmaslik maqsadida biz bu yerga o'zimizni tushib ko'ramiz. Hamma tayyormi? Mushuk bizlar bo'lib, like bosinglar shu tasdiqlash uchun. Ketib bo'lib, ketib. Xo'sh, bo'l, bismillah deymiz. Hech kim yo'q. Do'stlar, hech kim mani ko'rmasligi uchun. Tak, bo'l. Bekitib oldim do'stlar. Ma'lumotlar yo'llab qilingan ekan. Vau. Mama to'g'ri bo'la. Qani. Wow! Wow, haqiqat emas. Zonti, do'stlar, biz nima bu? Do'stlar, bilinchida sizlar bilan birga edi, biz nimadir topib oldik, bola, mashina nima bu? Bu do'stlar, bu Minecraftdir. Minecraftda bunaqa ishni ko'rmaganman-ma. Do'stlar, all the same. To'xtanglar, biz bu yerdamiz, bu yerda bormoqchi. Yo'q, to'xtanglar, hozir biz bu yerda qarab ko'ringlar. Biz hozir kutirmaganmiz. Vo, shuncha chiroyli almasdilar. Suv ovoz eshitiryapti, mana bu yerda qarang. Wow, do'stlar, mana nima bu? Wow. Kim bo'lsa, vashcha milliarder odami bu yerda bu? Vau, do'stlar, suv akvarium, faqat balonlar yo'q ekan. Vau, mana o'rnini kitoblar qilib, do'stlar, bilachilar, vashcha xalladin, shuncha ayis choylari, menga birsa bermagan ayis choy, lekin mayli. Do'stlar, vashcha qo'ylmoqqa bu yerda kelib yashar ekanlar, vashcha qiziq kitobi do'stlar, kim yashashi mumkin do'stlar bu yerda? Bu yerda nima bor ekan? Qani? Do'stlar, bu yerda vashcha juda ham qo'l qo'ysa bo'ladi do'stlar. Qaysi millatdir odamiki bu joy do'stlar. Do'stlar, bu vashcha anuka nima deydi? Yoki obalachilar oldagi videomda esingizda bo'lsa, mana almazimni o'g'irlandi kimdir? Yoki kimdir shu yerda o'g'rini uyimikan shu? Do'stlar, qaruvchi, bu boshqa kichik yo'qmi? Do'stlar, lekin vashcha bu yerda chiroyli qilingan ekan, qaranglar, mana bu yerda. Astagfirullah. Nima deydi? Bu yerda mana shuncha mablag' narsalar, mana faqat lichilik kiyimlar ekan. Nima deydi? Mana bu yerda o'zingiz ko'rganingizda juda chiroyli joy ekan, lekin biz hozir hali tish qo'yibmiz, bunaqa birov uyiga bo'lishi. Hop, ara. Bo'ldi, biz chiqamiz, tepaga ko'ringlar. Biz hozir hech kim ko'rib qolmasin, biz do'stlar, bu yerda kim uyligini bilishimiz kerak. Biz Ahmaddan bor so'raymiz. Ahmad aka bu kerak qilib bizga gapirmasa bo'ldi, biz aytdim, chiqib olayman, hozir borib ketdim ham. Ay, tezroq bo'l. Ishga ko'rmadim, ishga ko'rish kerak sizdan. Bo'ldi. Tak. Bo'ldi do'stlar. Bu taraqqi temi biz hech kim ko'rmadi. Bo'l, obulachilar, men qaruvchi hozir Ahmaddan so'rashim kerak. Agar Ahmad bu bunker haqida hech narsa demasa do'stlar, biz bu yerni kuzatamiz. Qani kim kirib ketar ekan bu yerga? Oho, ana fuqarolar. Hop, Ahmad do'st. Ahmad.
Ahmad nima gap? Jigar o'qib tuzimi sav degina tuzimi. Ahmad, nima deydi? Mana shu qishloqda qanaqa turiz yashirib buker yo'mi? Menga video olish uchun kerak. Video men bukerga shaxs qilib yubar agar bo'lsa. O'zi bobi buker. Avvalan bor assalomu alaykum. Lekin qanaqa buker haqida gapirasan? Xabarim yo'q. Lekin buker buker bir harf deb ko'rmaganman lekin. Xabaring yo'mi? Yo'q, bo'ldi, mayli, necha? Aniq-a? Ha, albatta. Nimasi masala qachondir aldaganmanmi? Yo'q, masalan, ishonam prostada. Mayli, rahmat, sog' bo'l, omon bo'l. Mayli, gaplashamiz. Voh, do'stlar, karuchi. Bu kiragida bilmasa, qani boshqalardan so'raylik-chi. Assalomu alaykum, aka tuzimsiz? Aka, aytgan sizga savolim bor edi. Aka, shu atrofda, shu qishloqda bunker bormi? Bunker. Yo'q, aka, bunker bo'yicha bizlar xabarimiz yo'q. Bunker yo'q, biz axir oddiy uylarda yashaydigan aholimiz. Ha, bo'l, rahmat, salomat bo'ling. Golim! Aytdi, golim o'zim qurdimmi? Hop, kim bor? Aka, assalomu alaykum, aka. Okey, u yaxshi chachaysa. Okey, shu qishloqda bunker bormi? Bunker, balki bunker kerak. Okey, kechirasiz, lekin biz bunker bilmaymiz. Qaraqa bunker haqida gapiribsiz? Yo'q, prezoz, bunker sizdan shuni so'rayman, bunker bilasizmi yo'qmi? Yo'q, okey, bilmas ekanman, kechirasiz. Bu ko'pchilik bilmaydi o'zi bunker. Hech kim bilmaydi, hech kim bilmaydi. Ha, bo'l, rahmat, salomat bo'ling. Do'stlar, obunachilik ko'rish hech kim bilmasiga bu bunkerni obunachilik to'xtatib biz bu bunkerni prosta kirmamlar qila olmaymiz. Agar hech kim yo'q bo'lganda almazman avvalardan. Do'stlar, lekin afsus biz bunaqa qila olmaymiz. Obunachilik do'stlar, biz karuchi bu bunkerni kuzatamiz. Ya'ni bu bunkerga biz hozir bir kun kechasi bilan kuzatamiz do'stlar. Qani kim kirar, kim kirmasa ke bu bunkerga. Do'stlar, karuchiga xabaringlar bor, bu bunker kiryapmizda hech qanaqa yo'l yo'q edi bu bunkerga kirish uchun. Biz izlanch bu Naryo mahallada kuzatib tursa bo'ladi. Ya'ni daraxtda. Mana shu daraxt orqasida ma'nu qilsam bo'ldi. Siz shu daraxt orqasiga hozir bitta palatkani qo'yib olib, shu yerda bekinib kuzatib o'tiraman do'stlar. Do'stlar, davayte lokdan bosinglar, kiranglar. Yo, mana bolinglar. Tak, endi bo'l bekinib o't. Barchaga salom do'stlar. Mana biz yana nima deydi? Mana oy yorqimda va hozir kechasi bo'ldi, lekin hali beri hech kim bu mana bu orga, ya'ni bunkerga kelmay. Kunim nonga qolib ketdi, bolalar. Mayli, samkilamda qorin to'q. Bizda do'stlar bilmadim, mayli, o'tiraman, lekin hech kim kirgani yo'q. Mayli, kutam. Hech kim yo'q. Do'stlar, garchi hammaga omad, men ketdim, nima deydi? Ular nonimni olmay, vso. Proka? Voy. Voy. Bo'lmasa, chiroq do'sa bu. Axir bu o'zimizdan tanish proka. To'xta. Nima deydi? Mayli, uyiga nom bilan boring hamda. Navaldi, chiroyimizni avaldi. Astilikni olib ketarman. Do'st, pro! Ey, mana tan ko'rmadi aytgancha. Bu do'st ketdi. Do'st, proga vasha padarga qilamiz. Bizni ko'rib qolib qolsa kerak. Wow. Bo'l. Короче, eshikni ochamiz. И всё. Давайте. Bu one bo'ldi. Hech kim yo'q. Prokani. Pro. И hamma bitta bo'ldi. Do'st, hozir proga biz podarka. Так, katga o'tirib, stol yo'qotlanish joyi yo'q ekan buni. Avto turamizda haykalga o'xshab, biz qarab turamiz. Qani bu qanaqa reaksiya? Men haykalman. Yo'q, to'xtang, undan ham zo'r. Qo'rqitamiz do'stlar, mana bitta aniq chiqadi. Hani do'stlar, kutamiz. Vaaa! Yine sana barraz oyuğunu sanmışayın röntgen kaşalaşı yoksa ahma. Kaleysen pırat tuzumuza çırçıyorsam. Memen ağız okusam. O da hazır ki. Yani de buna kadar tüm şeyin yarayı, başarın yarayı korkuşluysa. Ne mi? Yaşı bol, çıralı yaram ha? Jamchali yer yurish shartmasdi. Yo'q, mayli. Men hozir o'z yo'liga. Lekin nima qilsam bo'ldi? Men seni ko'rib boshim qoyil qoldim. Malades. Qalaysan, nima qilsam bo'ldi? Bilas, bro, mana nihoyatdan orqana kuzatib keldim. Sen yo, men bitta mahallada yashayotgandim. Yo'q, o'sha mahallada yashayotgandim. Malades, qoyilmoq. Nechta tofossa?
Vay hamma böyle şuna kana bol. Aya yerimize tafı yerimiz bir kısım var. Ha ha ha. Yine pul kere böse beremem de oturum de. Nama değil mi aynen de hoş gelsen. Ki oturam tutsam stol oydu. Abi yenge bunkeriydi. Prosta bu gıdette 997 bunkeri vatıcım sana. Tez orada o yani torta bunkeri kuru olma. Mənim ki minitsi gemen yana kuda kolası masa çakıram öyle kelesam. Aa albatta boramız boramız. Mininci bunkeriyini kurasın. Mininci yani şu anda 999'dan ki min kese. Mininci bunkeriyini kurasın şu anki. Vay. Savaşçı boyu gözüm var. O zaman bu 1997 bunkeri mi bu? Aa da şu bunkerim. O zine ne mi geldi? Çarçamaysa ne mi ben videoyu çakırmıyor koydun? Yo ma ayrım bir mamalar bu kaldı. Az yine kanalımda mamalar bu atıyorum. Ben yine bugün de kayıttım nihayet yani. Üç gün video çıkarmadım. Ne mi dedi bu oğlum? Ben yine testiz bottan bir video çıkarım. Yine niyetim var. Sen bana nubbeyap çakırma tez orada. Ben önce gitti videolardan keyni. O nubbeyle sanki maçanla hiç büyür ama bacarolaysan. Ebe mala o nubbey ne koşup bir gezeli ya başı. Oysa sana koçuram anı. Yo gap yo. Adı şöyle ki pro. Ne dedi bize atıkmanın mı? Yo normal ne. Prosu korkuken insan çoğuş sor diyor. Nuhayla böyle sana yine korkpan turuş gene yazayım. Pro onda mail sana biz atıkmı yukun ki ozge maalesef yine yapıp koyma yaşlı yüçü. Mailin de pro Johnny sağ mısın yani kebleşem? Mayli rahmat bro Johnny sağ olsun adduşil ekan. Kuriyam da xursand va Johnny sağ olsun. Bo'pti, gaplashamiz. Davay sağ bo'ling. Oh, do'stlar, mana pro bilan ko'rishdik. Men endi uyga qaytaman. Do'stlar, ko'rdinglar bu shu bunker top olganim mo'zi qo'ymag'o. Prosta o'ylaysizlar, odin narsa ko'rasizlar deb bunker top oldinglar. I bu ham bunker ob tanishilaringa chiqdi. Vashu maz bu bunker xolasa kirib chiqiraman endi. Do'stlar, adashib shunchaga kirganingiz uchun rahmat katta do'stlar. Albatta do'stlar, yangi videoga tayyorgarchilik qilinglar. Albatta bizni qo'llab-quvvatlanglar, like bosing, kanaliga obuna bo'lishni unutmanglar bolalar. Adashib hammalarga rahmat katta joningiz. Sog' bo'lsin, omon bo'lsin bolalar. Sizlar bilan birgalikda men Roger bo'ldi va pro bo'ldi. Sabrilama molilar, to'g'a I'm gonna go get some more.